Bizga ma'lumki, 2 ko'paytirilgan 3 bizda 6 soniga teng ko'rib turganingizdek va bu bizga qanday xulosani beradi? Ya'ni, biz musbat sonni musbat songa ko'paytirsak, albatta musbat natija olamiz degan bir xulosani beradi. Ya'ni bu yerga yozib qo'yamiz. Musbat sonni biz musbat songa ko'paytirsak, bizda har doim musbat natija hosil bo'ladi. Biz xohlagan holatimizda ham, ya'ni 2 ko'paytirilgan 3 yoki 4 ko'paytirilgan 5, ya'ni bizda 2 sonimiz ham ko'paytirayotganda musbat son bo'lsa, bizda albatta musbat natija hosil bo'ladi. Ya'ni bu qandaydir bir buni formula yoki xulosa deb qarashingiz mumkin. Har doim bu ya'ni ifoda o'rinli hisoblanadi. Ana endi kelinglar biroz boshqacharoq misolga to'xtalsak, ya'ni -2 ko'paytirilgan 3, mana ko'rib turganingizdek, -2 ko'paytirilgan 3 bizda nimaga teng? Bu degani, bu nima degani deysizmi? Bu degani bizda -2, -2, -2, ya'ni biz 3 ta -2 ni qo'shyapmiz. Ya'ni boshqacharoq qilib aytganda -2 qo'shilgan -2 qo'shilgan -2 degan. Ya'ni bu bizda albatta -6 ga teng. Bu ifoda bizga nimani xulosa qiladi? Ya'ni biz ko'paytirayotganimizda sonlardan biri albatta bir manfiy bo'lsa, ya'ni bu yerda bizda manfiy belgiga ega bir sonimiz mavjud, ya'ni 2 bu yerda bizda manfiy bo'lgani uchun manfiy sonni musbat songa ko'paytirsak, bizda musbat, ya'ni manfiy natija hosil bo'lmoqda. Ya'ni bu yerda sonlardan biri manfiy ishoraga ega bo'lsa, albatta natija manfiy bo'ladi degani. Buni ham yozib qo'yamiz. Ya'ni biz manfiy sonni musbat songa ko'paytirsak, bizda manfiy natija hosil bo'lmoqda, ko'rib turganingizdek. Ana endi kelinglar misolni biroz o'zgartirsak, ya'ni biz 3 ko'paytirilgan -2 qilsakchi, ya'ni 3 ko'paytirilgan -2 bizga matematikadan ma'lumki, ya'ni 2 ko'paytirilgan 3 ham 6, 3 ko'paytirilgan 2 ham 6 va xuddi shu ko'rinishda bizda 3 ko'paytirilgan -2 ko'paytirilgan 3 ham -6 va 3 ko'paytirilgan -2 ham bizda -6 ga teng. Ya'ni yozib qo'yamiz, -6 ga teng. Bu bizga nimani xulosa qiladi? Ya'ni biz musbat sonni manfiy songa ko'paytirsak ham, mana ko'rib turganingizdek, manfiy songa ko'paytirsak ham biz manfiy natijaga ega bo'lar ekanmiz. Bu formulani qanaqadir formula deb qarasak bo'ladi. Haqiqatda ham bu bizning kelajakdagi boshqa mavzularimizda, misollarimizda ancha qo'l keladi. Ya'ni bu yerda biz manfiy sonni musbat songa ko'paytirsak ham manfiy natijaga ega bo'lamiz. Musbat sonni manfiy songa ko'paytirsak ham manfiy natijaga ega bo'lar ekanmiz. Ya'ni bu yerda sonlardan biri, ya'ni qaysidir biri, bu yerda yozib qo'yamiz. Bu yerda bir manfiy, ya'ni bir musbat sonlardan tashkil topgan, ya'ni bitta degan ifodani beradi bizga. Ana endi keyingi misollarimizda, ya'ni yana bir ko'rinish bor bizda. Aytgancha keyingi misollarga o'tishdan oldin, bizda yana bir ko'rinish bor. Bu bizda -2 ko'paytirilgan -3, ya'ni 2 manfiy sonni bir-biriga ko'paytirsak bizda qanday natija hosil bo'lar ekan? Ya'ni ko'rib turganingizdek, bu yerda -2 ni -3 ga ko'paytirsak bizda 2 minus bizda plus ni ifodalaydi. Ya'ni 2 ni 3 ga ko'paytirsak 6 ga teng, minus ni minus ga ko'paytirsak bizda musbat natija hosil bo'ladi. Ya'ni mana ko'rib turganingizdek, bizda qanday ya'ni formula hosil bo'ladiki, manfiy songa ko'paytirsak bizda musbat natija hosil bo'lar ekan. Mana ko'rib turganingizdek, biz 4 holatda ham misolimizni ko'rib oldik va ana endi kelinglar mana shu 4 holatga doir misollarni ko'rib chiqamiz. Undan avval shuni ta'kidlagan bo'lardimki, misollarni avval o'zingiz yechishga harakat qilib ko'ring videoni to'xtatgan holda va keyin natijalarni o'zingizni natijangiz bilan solishtirib ko'ring. Shunda siz uchun bu videolar ancha foydali bo'ladi. Ana endi kelinglar misollarni ko'rishga o'tsak, ya'ni -1 ko'paytirilgan -1. Natija nima bo'ladi? Ya'ni 1 ni 1 ga ko'paytirsak bizda 1 ga teng, minus ni minus ga ko'paytirsak, mana bu holatdan kelib chiqsak, ya'ni oxirgi holatimizda manfiy sonni manfiy songa ko'paytirsak musbat bo'lar ekan, ya'ni plus soni, ya'ni plus ifodasi hosil bo'ladi. Ya'ni bu musbat sonligini ifodalaydi. Ana endi kelinglar -1 ni
ko'paytiramiz 0 ga. Ya'ni bu yerda sizda savol tug'ilishi mumkin, ya'ni 0 bizda musbat son ham emas, manfiy son ham emas-ku degan bir savol tug'ilishi mumkin. To'g'ri bu savolingiz, lekin bir narsani eslab, ya'ni esingizda qoldirsangiz ham bo'ladiki, ya'ni biz har qanday sonni 0 ga ko'paytirsak, u natija baribir 0 bo'lib qoladi, ya'ni o'zgarmaydi. Biz 0 ni xohlasak 783 ga ko'paytirsak ham, bizda -783 bo'lsa ham, ya'ni musbat 783 bo'lsa ham, manfiy 783 soni bo'lsa ham, bizda natija 0 bo'lib qolaveradi. Shuni hech qachon esdan chiqarmanglar. Ana endi kelinglar biz biroz boshqacharoq misolni ko'ramiz. Ya'ni 12 sonini ko'paytiramiz -4 soniga. Ko'rib turganingizdek, biz bu qaysi formulaga tushadi deysizmi? Albatta, mana bu formulani biz ifodalaydi, chunki biz musbat sonni manfiy songa ko'paytiryapmiz va manfiy natijaga ega bo'lar ekanmiz. Ya'ni 12 ni 4 ga ko'paytirsak bizda 48 va mana bu xulosadan kelib chiqsak, bizda qaysidir ko'paytirilayotgan sonlardan biri manfiy ishoraga ega bo'lsa, u natija albatta manfiy bo'ladi. Ya'ni -48 ga teng ekan. Ana endi kelinglar 7 ko'paytirilgan 3 misolini ko'rsak, ya'ni bu yerda hech qanday son manfiy emas, ya'ni ikkala son ham musbat, ya'ni birinchi formulamizga tushadi, ya'ni musbat sonni musbat songa ko'paytiryapmiz va musbat natijaga ega bo'lar ekanmiz. 7 kali 3 bizda 21 ga teng. Ana endi kelinglar eng so'nggi misolni ko'rsak, ya'ni -5 ni ko'paytiraylik -10 ga. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda biz oxirgi xulosamizga to'xtalyapmiz, ya'ni manfiy songa. Mana ko'rib turganingizdek belgilab qo'yamiz. Manfiy sonni manfiy songa ko'paytirsak, albatta musbat sonni hosil qilar ekanmiz. Ya'ni bu ko'rinishda bizni javobimiz musbat ekan. Shuning uchun 5 ni 10 ga ko'paytirib qo'ysak bo'ldi. Ya'ni 5 ni 10 ga ko'paytirsak, natija 52 teng.